5-ci trek. Issıq soğuğu, yatış duruşu senin gerdan idi. Bulaq başlıklar himmetli boladı. Otalığın gəl. Bu balada iş kub. Yusupov Azizxonga qaradı. Oğlum, fildek küçüğün bor ekan. Bu küçüğünü behudaga sarf kılma. Yurt işige sarfla. Yurt bir himmetinge 10 himmet bilan cevap kıladı. Rahbarlar maşinaga o'tirib, Uchqo'rg'on tarafga yo'l olishdi. Ketayotgan mashina orqasidan qarab turgan Azizxonning yelkasiga birov qo'l tashladi. Azizxon o'girildi. Jo'ra polvon ekan. Qoyil qilding uka dedi iljayib. Yesh polvon lunjiga sho'rpaxta bog'lab medpunktda o'tiribdi. Hozir oldiga boramiz. Undan uzr so'ra. Har qalay sen yorsan, shundoq qil. Azizxon qishloqda shuncha sho'xlik qilib umrida biron marta uzr so'ramagan edi. Kelib, endi mutlaqo notanish, uning ustiga yurtdoshlarini ermay qilgan kishidan uzr so'raydimi? Azizxon qo'lini ko'ksiga qo'yib uzr so'rashga bora olmasligini aytdi. Unaqa qilma bola. Polvon xalqi yengilgan raqibini beridan olib ko'tarib qo'yadi. Taomil shunaqa. Azizxon bu odamning ta'rifini juda ko'p eshitgan edi. U yog'i Jalolobod, bu yog'i Chimkentgacha dovruq solgan bu polvon hali biron marta davradan yelkasidan tuproq qoqib chiqib ketmagan edi. Shunday odam undan esh polvondan uzr so'rashni iltimos qilyapti. Azizxon noiloj ko'ndi. Unga ergashib medpunkt tarafga yurdi. Medpunkt oldidagi skameykada lunji boylangan esh polvon qaynoq ko'k choy ichib o'tirardi. U Azizxonga sovuq bir qaradi. Keyin piyolani yoniga qo'yib o'rnidan turdi. Yashakang hali biron davrada bunaqa sharmanda bo'lmagan edi, ammo qoyil qilding uka. Esh polvon shunday deb tagiga bosib o'tirgan yangi hali ohori kezmagan to'nini oldi-yu, bir siltab qoqib Azizxonning yelkasiga tashladi. Bu senga esh akangdan estalik, yasha, omadingni bersin. Esh polvon boshqa gap aytmadi. Hech kimga, hech nima demay, to'ppa-to'g'ri ko'prik tarafga qarab ketdi. Endi qaytmaydi dedi kimdir. Yomon izi bo'ldi. Shu ketgancha qishlog'iga ketadi. Eshni bilmaysizlar, oriyatli polvon. Yiqilganim, o'lganim deydiganlardan. Ketdi endi bechora. To u ko'zdan yo'qolguncha orqasidan qarab qolishdi. U ketarkan samovar so'rilarini to'ldirib o'tirgan choyxo'rlar undan ko'z uzishmas, ana yiqilgan polvon, ana tuproqqa qorishgan polvon deb shivirlashardi. Esh polvon bu gaplarni eshitmasa ham sezardi. Shuning uchun boshini ko'tarmay, hech qayoqqa qaramay, Qoradaryo ko'prigidan o'tib borardi. Azizxonning yuragi jiz etib ketdi. Umrida birinchi marta qilgan ishiga pushaymon bo'ldi. Ich-ichidan kuyindi. Ammo endi kech edi. Yonida turgan Jo'ra polvon ham eshning bu ahvolidan ta'sirlangan edi. U indamay Azizxon bilan Lutfinisani ergashtirib, buloq boshliklar tushgan qo'ri tomonga yurdi. Arslonbob tepasida chaqin chaqib, yer osmonni larzaga solgudek momaqaldiroq gumburladi. Odamlar uylaridan chiqib, ana sel keladi, mana do'l yog'adi deb vahimaga tushib qolishdi. Ammo bir necha soat gumburlagan momaqaldiroqning kuchi so'nib, bemor yo'taldek asta sekinlasha boshladi. Odamlar xayriyat, yog'ib berganda kanalchilarni tashvishga solib qo'yardi deb xotirjam bo'lishdi. Ammo bu xotirjamlik ko'pga bormadi. Tog' tarafdan yo'lda uchragan xas-xashakni ko'kka ko'tarib bo'ron turdi. Bo'ron kuchaygandan kuchayib, tuproqni osmonga uchirar, baland ko'tarib atrofga to'zg'itardi. Uzunligi 2-2.5 metrlik shohshabbalar ham osmonda aeroplandek uchib yurar, hech narsani ko'rib bo'lmasdi. Quyosh to'zon ichida, osmon xuddi malla to'n kiygandek. Tabiatning bu telbi o'yini bir soatdan ortiq davom etdi. Bet ko'zlarini chang qoplagan kishilar uylaridan, qo'ralaridan chiqa boshladilar. Hali to'zoni bosilmagan osmonga qarab turgan bir chol do'ng'illadi. Boshlagan ishimiz Alloh taologa yoqmadi chog'i. To'zon ichida chaqa puldek qorayib ko'rinayotgan quyoshga qarab turgan qo'sh belbog'li yigit shoshib-pisha og'zidagi nosini tupurib javob qildi. Nabarot bo'ladi otam, aksincha. Nabarotiga Alloh taologa yoqqani bu. Xudo yorlaqagan bandalarga rahmatini yubordi. Xudoning o'zi kanal qazishga kela olmaganidan pushaymon bo'lib shamolini yubordi. Mana ko'rasiz. 2 yo 3 kundan keyin daryoning suvi yarimlaydi. Bu shamol tog' qorini qotiradi. 2-3 kun erimay bez bo'lib turib oladi. Sepoyani ana o'shanda tashlaymiz-da otam. Shuncha yoshga kirib shuni ham bilmayapsiz-da. Aytetsin. Bu gapni aytgan yigit Abdusamad Mirob edi. U o'z umrini suv yo'llarida to'g'onlar boshida o'tkazgan edi. Abdusamad Mirob Qoradaryo va Norinning quturgan to'lqinlari bilan olishib, qanchalar sepoyalar tashlagan, toshqinlarga bas kelgan edi.
Abdusamad oblast suv bo'limining boshlig'i, suv to'ra deb nom chiqargan injener Belyaskiyning eng yaqin maslahatchisi. Uncha-muncha ruscha qo'shib gapirish unga suv to'radan yuqqan. Shamolning suvga ta'siri to'g'risidagi mulohazasi uning ko'p tajribalari va kuzatishlaridan kelib chiqqan. Bo'ron turgan kuni kech payti kuygan yor ko'prigining o'ng qirg'og'iga aravalarda, mashinalarda yog'ochlar tusha boshladi. Shamol qulatgan daraxtlar ildizi bilan traktorda sudrab keltirildi. Ertasi tong paytigacha shoh-shabbadan, yog'ochlardan tog' paydo bo'lgandi. Andijon tarafdan otliq sepoyachilar kela boshlashdi. Ular otlarini saroyga kiritib, samovarga qo'nishdi. Sepoyachilar orasida soqoli ko'ksiga tushgan, 80 bo'lmasa ham 90 dan xatlab o'tgan bir chol ham bor edi. U bitta choy ichdi-yu, qirg'oq bo'ylab yurib, suv oqishini kuzata boshladi. U mashhur Hasan Sepoyachi edi. Hasan Sepoyachi shu uzoq umrida ko'p daryolarga 5000 dan ortiq sepoya qadagan, butun vodiy sepoyachilariga ustozlik qilardi. Chol hozir keksayib qolishiga qaramay, sepoyachilar qatorida ot surib kuygan yorga keldi. U hozir qirg'oq bo'ylab borarkan, ko'pirib, hayqirib oqayotgan daryo bilan gaplashayotgandek, kuch sinashga chog'i kelish kelmasligini chamalayotgandek ko'rinardi. Uning qoshlari chimirilgan, xayollari bo'z yigit paytlarini ezlardi. U o'ylardi. Kim biladi? Bu mening oxirgi jangimdir. Bu jangda kim yengarkin? Ammo jang chakani bo'lmaydi. Shu paytgacha bo'lgan janglarning eng zo'ri bo'ladi. Chol jindek xavotir olardi. Keksalik kuchini ko'rsatib, chap oyog'idagi boda tez-tez qo'zg'ab, uncha-muncha tomiri tortib ham qo'yardi. Chol ana shundan notinchroq edi. U samovarga ko'nglida qandaydir g'ashlik bilan kelardi. Berkinboyning samovari har galgidek gavjum. Mashhur hofiz, jo'rapiston, likop bilan katta ashula boshlagan. Hamma jim bo'lib uning qo'shig'ini tinglardi. Boytuqliklar samovarida gurra, gurra kulgi ko'tarilardi. U yerda bir to'da marg'ilon qiziqchilar tushgan, Yusuf qiziq, Oxunjon qiziqlar ichak uzdi hikoyalar aytib hammani kuldirishardi. Maydon o'rtasiga mashina kelib to'xtadi. Undan Sutora Belavskiy bilan Teshavoy Mirzayev tushdi. Sutora yaqinida turgan odamga ham baqirib gapirardi. Chunki sharsharalarda, toshqinlarda, suv shovqinida mirablar bilan ko'p gaplashgan. Shuning uchun ham qattiq gapirishga o'rganib qolgandi. Bilmaganlar uning bu odatidan achchiqlanishardi. Hatto bir-ikki joyda unga garang emasmiz, buncha shang'illaysan, deb dashnom berishgandi. Bir kuni Shahrixonsoy sharsharasida suvni noto'g'ri taqsim qilayotgan mirobga odati bo'yicha baqirib gapirganda u sutorani qattiq haqorat qilgan edi. O'shanda u gubirga noziklik paytlaring o'tib ketgan. Baqirma, ey gubirning dumi, generalning arzandasi, degandi. Sutora indamay qo'l siltab otiga minib ketavergandi. Injener Belyaskiy 1902 yilda Peterburg irrigatsiya institutini tugatganidan keyin Turkistonga yuboriladi. Farg'ona general gubernatorligi uni suv ishlari noziri qilib tayinlaydi. Ana o'shandan beri u goh piyoda, goh otliq butun vodiyni kesadi. Xarobaga aylangan suv inshootlarini tiklashga bel bog'laydi. Xalq miroblarining uzoq asrlik boy tajribalarini o'rganadi, ko'p ilmiy ishlar yozadi. Uning bu asarlari Peterburg, Moskvada nashr qilinadi. Turkiston viloyati gazetalarida e'lon qilinadi. Belyaskiy juda ko'p miroblar, sepoyachilar bilan do'stlashadi. Revolyutsiya bo'lib, Farg'ona muzofotida sovet hokimiyati o'rnatilgandan keyin ham Belyaskiy o'z vazifasini davom ettiraverdi. Ilgari Chor Rossiyasi amaldorlari taqsimlamagan, pul xarj qilishni istamagan loyihalarni qayta amalga oshirish uchun qattiq bel bog'laydi. Uning niyati Uchqo'rg'ondan norinni bo'g'ib butun vodiy bo'ylab katta bir kanal o'tkazish edi. Belyaskiyning asosiy Farg'ona kanali degan loyihasi bilan markazdagi mutaxassislar ham tanishib chiqqan. Partiya va sovet apparatlarida uni juda hurmat qilishardi. Xalq uning o'sha eski nomi, suv to'ra, o'ris mirob nomlari bilan ham atay boshlaydi. Kanal shtabi uni Uchqo'rg'on uchastkasiga boshliq qilib tayinlaydi. Kanalning bosh to'g'oni o'sha yerda, norinda quriladi. Belyaskiy Qoradaryoga sepoya tashlashni kuzatish, yaxshi sepoyachilarni aniqlash uchun atayin kelgan. Belyaskiy mashinadan tushib darrov shtatga kirib ketmadi. Eski mirob oshnalari, sepoyachi do'stlari bilan hazir aralash, salomlashib o'tdi. "Ha, Chotir mirob, omonmisan?
Lağanda dumingdan tutqizmagan eding. Endi paxtanga suv kerak bo'pti-da. U bujur yigitning qo'lini qo'yib yuborib, boshqa baland bo'yli ozg'in qora yigitning qo'lini oldi. Bu yigit asli Shahrixonlik Uyg'urlardan bo'lib, Shahrixon soyiga juda ko'p martalab sepoya tashlagan, o'zi 2 marta oqib aray o'limdan qolgan edi. Omonmisizlar? Oxim, keldinglarmi? Buni Qoradaryo deydilar. Qimiz sovutadigan xotan ariq anjanda qoldi. Bu Uyg'ur murobi juda jahildor, birovning gapiga kirmaydigan yigit edi. Boshqa odam to'g'ri maslahat bersa ham o'zinikini ma'qullardi. Faqat Belavskiyga gap qaytara olmasdi xolos. U bir kuni Shahrixon guzaridagi samovarda choy ichib o'tirib, oyog'iga kirgan tikanni pichoqning uchi bilan qidirayotgan edi. Yermaktalab choyxo'rlar unga tegajaylik qilib maslahat bera boshlaydilar. Oxim, sal beriroqdan kavlang. Tikan sal yuqoriroqda. O'ng tarafni kavlang, oxim. U ishingla bo'lmasin deb o'zi bilgan joyini kavlayveradi. Ermak talablar bo'sh kelishmaydi. Bu yog'ini kavlang, u yog'ini kavlang. U jahli chiqqanidan pichog'ini g'arch-g'arch qilib tovoniga 2-3 marta tiqib tashlaydi. Tomonlardan qon oqarkan choyxo'rlarga qarab qichqiradi. Bo'ldimi? Tinchidinglarmi? Ana shundan keyin u 2-3 kun ko'chaga chiqmay oyog'iga latta bog'lab yotadi. Bilavski o'sha voqeani eslatmoqchi bo'ldi. Oxun, to'g'on bitmay oyoqqa latta bog'lab qochmasinlar. Hamma gurillab kuldi. Ana shundan keyin Bilavski shtab tarafga o'tib ketdi. So'rilarni to'ldirib o'tirgan choyxo'rlar suhbat mavzuini o'zgartirib Bilavskiyni ta'riflay boshladilar. Uning oq podsho vaqtida ham kambag'alga qayishgani, miroblarning qora sho'rvasini irganmay ichgani, to'ylarga sovg'a salomlar olib, marjasi bilan kelgani, janozalarga qatnashib tobut ko'targani bormi? Hammasini gapira boshladilar. O'ris bo'lsa ham o'zbekday, kofir bo'lsa ham musulmonday o'ris. Qizini o'zbekka bergan, nevarasining otini xudoning qudrati bilan oy poshcha qo'yibdi. Ana uni qarang-a. Ko'prik tepasida yengil mashina ko'rindi. Usmon otaning mashinasi dedi kimdir. Hamma o'sha tarafga qaradi. Mashina choyxonalar orasidan sekinlab o'tdi. Mashinada Usmon Yusupovning o'zi yo'q edi. Orqa o'rindiqda ko'zoynakli, qirra burun yigit bilan 30 yoshlar chamasidagi oppoqqina yigit o'tirardi. "Uh!" deb yubordi bir yigitcha. "G'afur G'ulom-ku? Yonidagisi kim bo'ldi? Tanimadingmi? Hamid Olimjon-ku?" G'afur G'ulom shoferning yelkasiga qo'l tashlab to'xtatishga ishora qildi. Mashina tol soyasiga kelib to'xtadi. Ikki shoir mashinadan tushib to'ppa-to'g'ri Berkinboy Hofizning choyxonasiga qarab yura boshlashdi. Hofiz qo'lidagi choynakni so'rida qoldirib, ular istiqboliga yugurdi. Choyxo'rlar ikki shoirdan ko'z uzmay kuzatib turardilar. G'afur G'ulom o'z odatiga o'ng yelkasini chapanalarcha sal ko'tarib, o'ng oyog'ini yerga qattiqroq urib borardi. U do'sti, mashhur Hofiz bilan bel olib ko'rishgandan keyin Hamid Olimjonni unga tanishtirdi. "Tanishing, Berkinboy aka, Hamid Olimjon degan shoir shu yigit bo'ladi. Bilamiz, bilamiz. O'zlarini ko'rmagan bo'lsak ham she'rlarini ko'p o'qiganmiz. Qani kelinglar, bitta choy qilib beray." G'afur G'ulom undan uzr so'radi. Lug'inbekda ota ularni kutayotganlarini aytdi-da, mashinaga qarab yura boshladi. "Daryoga sepoya tashlaydigan paytda shu yerda bo'lamiz. O'shanda o'zgan guruchidan juvoz yog'ida bitta anjancha palov qilib berasiz." Shoirlar mashinaga chiqib jo'nab ketishdi. Kimdir "G'afur G'ulomning burni katta ekan-a?" dedi. Boshqasi qo'shimcha qildi. "Hamid Olimjonning quloqi katta ekan-a?" Shu kuni kechgacha ko'prikdan goh yengil mashina, goh avtobus, goh yuk mashina to'la odamlar o'ta boshladi. Unda mashhur artistlar, sozandalar, rassomlar o'tirishardi. Hamma ular orasidan Halima xonimmi qaysi, Tamara xonimmi qaysi deb bir-birlaridan so'rashardi. Kuygan yor xuddi kattakon vokzalga o'xshardi. Odam tinmasdi. Bu yerdan o'tganing ham, qo'nib qolganing ham son sanog'i yo'q. Kuygan yor, kuygan yor bo'lib, hali bunaqa saylni-yu, bunaqa marosimni ko'rmagan edi. Samovarchilarning qo'li-qo'liga tegmas, choyxonalardan hofizlarning qo'shig'i, sozandalarning mashqlari tinmasdi. Somsapazlar, mantipazlarning shovqin-suronlari, xotin-xalaj bolalarning shovqini qo'shiqni ham bosib ketar. Yashil ko'prik ustidan yer u ko'kni larzaga solib sement, yog'och, temir ortgan poyezd qaldirab o'tib qolardi. Azizxon yotish turishidan ko'ngli tinchib, guzarga bemalol, betashvish chiqadigan bo'lib qoldi. Jo'ra polvon uni qo'sharliqlik Orziqxon aya degan kampirning uyiga joylab qo'ydi.
Orzuxon aya yolg'iz qizini shaharlik Ergashvoy degan park direktoriga bergan, o'zi esa kattakon hovlida yolg'iz yashardi. Lutfunisa kampir bilan bir pasta apoq-chapoq bo'lib ketdi. Jo'ra polvon hovliga aravada un, guruch, qovun tarvuz tushirib berdi. Azizxon endi xotirjam, ko'ngli tinch. Ertadan jo'ra polvon yigitlari bilan Lug'inbekka ko'chadi. Kunlar ham nihoyatda isib ketdi. Ming-minglab kishilar oftobda qorayib ketmon chopishar, tosh orqalashar edi. Son sanoqsiz zambillar pastdan yuqoriga tuproq va tosh bilan intilardi. Ayniqsa kuygan yor to'g'oni qurilishida kecha-yu kunduz ishtinmasdi. Tong sahargacha projektorlar daryo ichi qirg'oqlarni kunduzdek yoritib turar. Traktorlarning shovqini, odamlarning u qirg'oqdan bu qirg'oqqa qarab baqirib chaqirishlari qishloqlarga ham eshitilardi. Daryo oqimi taraflardagi sholi tizza bo'yi bo'lib qolgan. Pashcha chimillar kuni bilan oftob tig'ida ishlagan quruvchilarni kechasi uxlatmasdi. Oftob kuydirgan yelkalar achishar, pashcha chaqqan yerlar jon-jondan o'tib ketardi. Ertalabgacha qabargan badanni qashib uxlamay chiqqan quruvchilar nonushta paytida ham mudrab o'tirishar, trassaga chiqqandan keyingina ishga qiziqib uyqusizlikni unutardilar. Ammo chivin chaqqan yerlar issiz qolmasdi. Kanalchilar orasida bezgak paydo bo'la boshladi. Ana shundan keyingina yuzlab vrachlar, sanitarlar uyma-uy, palatama-palata yurib, quruvchilarga majburan akrahin tabletkasini ichira boshlashdi. Azizxon 2-3 kundayoq katta kichikning og'ziga tushib qoldi. Kechqurunlari ishdan bo'shab guzarda choy ichishga chiqqanda, so'rining yuqorisidan joy bo'shatishardi. Choyxo'rlar uni bir-birlariga imlab ko'rsatadigan bo'lib qolishgandi. Azizxon bundan zavqlanar, yurish ham allaqanday boshqacha, g'ururini qancha yashiraman desa ham, gap-so'zlardan bilinib turardi. Lutfunisa ham Orzixon aya bilan ishga chiqib zambilda tuproq tashirdi. Azizxon bilan kechqurun ko'rishardi-yu, charchaganidan darrov yota qolardi. Bugun Azizxon qosh qoraymay ishdan qaytdi. Havo dimidi. Kuygan yorning tabiati boshqa joylardan farq qilardi. Kunduzi oftob haddan tashqari qizdirardi. Kechga yaqin shamol yotib, havo dim bo'ladi. Daraxtlarning uchlari qimirlamay tek qotadi. Ana shu paytda chivinlar yer u ko'kni to'ldirib g'ing'illab, jondor borki bir chaqib o'tmasdan qo'ymaydi. Hatto otlar ham bezovta bo'lib nuqtani uzib qochadi. Faqat befahm sigirlargina marab yotaverardi. Xo'roz bir chaqirgandan keyingina salqin shamol boshlanadi. Chivin zotini bitta qo'ymay uchirib ketadi. Qirg'oqlardagi qizigan toshlarni puflab sovutadi. Saraton oqshomi bo'lishiga qaramay, qalin ko'rpa yopinib yotmagan kishi sovqatadi. Toshkentdan kelgan lektor oyda hayot bormi degan mavzuda leksiya o'qib, oyda kechasi 100 gradus sovuq, kunduzi 100 gradus issiq bo'ladi degandi. Kuygan yorni ham oyga o'xshatsa bo'ladi. Kunduzi haddan tashqari issiq, kechasi chidab bo'lmas sovuq. Azizxon belbog'i bilan o'zini yelpib kirib kelganda, Lutfunisa kir chayqab o'tirgandi. "Ye, mendan oldin kelibsan-da?" dedi Azizxon ajablanib. "Brigadamizni boshqa uchastkaga o'tkazishyapti. Bu yerdagi topshiriqni bajarib bo'ldik." "Uzoqroq emasmi ish qilib?" dedi u qiziqib. Lutfunisa yangigina sinkali suvdan chiqqan ko'ylaklarini dorga yoyarkan, "Bilmasam" deb qo'ydi. "Yuvinib ola qoling, paqirda suv isitib qo'yganman." Lutfunisa krujkada suv quyib turdi, Azizxon oyog'ini kerib turib yuvina boshladi. Shu payt tashqaridan kimningdir chaqirgan ovozi keldi. Lutfunisa krujkani paqirdagi qalqib turgan suvga tashlab tashqariga chiqib ketdi. Zum o'tmay qaytib kirdi. "Sizni bir kishi so'rayapti." "Qanaqa kishi?" "Tanimadim. Qorong'ida betini ko'rmadim." Azizxon yelkasiga sochiq bilan artini-artini yo'lakka yurdi. Anchadan keyin bir notanish kishini ergashtirib kirdi. Lutfunisa tosh fonarini yoqib, ayvon dahaniga qo'ygandagina uni tanidi. Bu esh polvonidi. Bemahalda bu kishi nima qilib yuribdi? Lutfunisaning ko'ngli g'ash bo'la boshladi. Esh polvon ancha so'lib qolgan, ilgariga g'ururi yo'q, boshini egib gapini nimadan boshlashini bilmay, etigining uchi bilan yer chizib o'tirardi. Oxiri u boshini ko'tarib Azizxonga qaradi. "Uka, senda ikki og'iz gapim bor." Azizxon unga "Qulog'im sizda" degan ma'noda qaradi. "Yo'q, yo'q, uka. Xoliroq joyda aytadigan gap." Azizxon Lutfunisaga "Sen chiqib tur, gapini eshitaychi" degandek qaradi. Lutfunisa ularni yolg'iz tashlagisi yo'q, bu odam yaxshi niyat bilan kelmagan deb gumonsirardi. Uning qimirlamay o'tirishini ko'rib Azizxon yana dedi: "Sen bir aylanib kel, biz gaplashib olaylik."
Lütfen ise norozi qiyofada uyga kirib ketdi. Azizxon eshpolvonga yaqinroq surilib o'tirdi. Qani, eshitaylik aka. Eshpolvon darrov gap boshlolmadi. Ancha chaylanib turdi. Yo'taldi. Bir-ikki jur'atsiz qarab, xijolatli iljayib qo'ydi. Ukajon, gaplarimni malol olmaysan. O'sha kungi voqeadan beri qishloqqa bora olmay yuribman. Kanalga ham kela olmadim. Atayin qoshni qoraytirib, el ko'zidan yashirinib bemahalda oldinga keldim. Sen hali yoshsan, bilmaysan. Yigit kishining boshi egilguncha ho'kizning bo'yni sinsin deydilar. Mening boshimni sen egib qo'yding. Eshakangning yelkasi yaqin orada yer iskamagan edi. Meni o'ldirding, bola. Eshpolvonning ko'zlaridan duv va yosh oqib ketdi. Oriyatidan boshini teskari o'girib, belbog'ini yechdi. Ko'z yoshlarini arta boshladi. O'ldirding meni, bola, o'ldirding. Azizxon g'alati ahvolga tushdi. Nima qilishini bilmas, uni yupatgudek biron so'z topolmasdi. Kat-katta odam, uning ustiga yelkasi yer ko'rmagan dongdor polvon ho'ng-ho'ng yig'lab o'tirsa, juda xunuk bo'larkan. Azizxon shundoq mag'rur odamni bukib, dunyoni ko'ziga qorong'i qilib qo'yganidan xijolat chekardi. Biron nima bilan ko'nglini ko'tarish qo'lidan kelsa edi, u albatta ikkilanmay qilardi. Nima qilish kerak? Azizxon yelkasiga qo'lini qo'yib achinib so'radi. Nima qilsam bo'ladi, polvon aka? Nima qilsam ko'nglingiz joyiga tushadi? Polvon yoshli ko'zlarini unga qadadi. Bittagina yo'l bor. Jon uka, illo billo yo'q demaysan. Seni hech kim tanimaydi. Taniganda ham ayb qilmaydi. Ertaga Urganjini maydonida Tamara xonim kansitidan keyin Jo'ra polvon davoshiligida kurash bo'ladi. Senga talabgor bo'lib chiqaman. Yiqilib berasan. Jon uka, agar shundoq qilmasang, o'zimni o'zim chavaqlab tashlayman. Bola chaqamning uvaliga qolasan. Azizxon jahl ustida o'rnidan turib ketdi. Eshpolvon ham turdi. U boshlagan gapini sovutmay bosib tushmoqchi bo'ldi. Nima desam beray, xo'p de. Uning gapi og'zida qoldi. Azizxon tutaqib o'dag'aylagancha uning dahani tagiga keldi. Meni kim deb o'yladingiz? Men siz aytgan nomardlardan emasman. Kuchingiz bo'lsa, marhamat, maydonga chiqing, bellashamiz. Eshpolvon dovdirab qoldi. Ukajon, hech bo'lmasa ajrim qilmay, teng kuch bilan ajrashaylik, xo'p degin. Azizxon o'ylanib qoldi. Eshpolvonning ahvoli og'ir edi. Agar uning gapiga kirmasa, o'zini o'zi bir balo qilib qo'yishi hech gap emasdi. Avzoyi boshqacha, o'zini chavaqlashdan toymaydi. Azizxon polvonlarning tabiatini yaxshi biladi. Davradan boshini egib chiqib ketgan ko'p polvonlar yurtni tashlab begona yerlarda sarson sargardon yurganlarini biladi. Hatto o'zini osib qo'yganlar to'g'risida ham eshitgan. Azizxon sal shashtidan tushdi. Bo'pti, dedi u. Bo'lar ish bo'ldi, degandek qo'l siltab, mayli, siz aytgancha bo'lsin. Eshpolvon uning ikki yelkasidan ushlab ko'ksiga bosdi. Rahmat. O'g'il bola yigit ekansan. Davralardan besovrin qaytgulik qilmasin seni. Gap bitta, a? O'g'il bolaning gapi bitta bo'ladi, dedi qat'iy qilib Azizxon. Eshpolvon uni duo qilib chiqib ketdi. Ammo Azizxon ancha paytgacha o'ziga kela olmay, hovli betida u yoqdan bu yoqqa borib kelib turdi. Bo'lib o'tgan gaplarning barini Lutfunisa eshitib turgan edi. Azizxon to'g'ri qilyaptimi yo adashdimi deb mulohaza qilardi u. Azizxon kechasi ko'kka qarab yotarkan o'ylardi. Eshpolvon menga talabgor bo'lib chiqadi. Kurash ajrim bo'lmaydi. Xo'sh, kim yutgan bo'ladi? Talabgor bo'lib chiqqan kishi yenga olmagan bo'ladi. Demak, men yutgan bo'laman. Azizxon endi xotirjam bo'lib uxlab qoldi. Ammo ertasi u to'g'onda tosh tashirgan odamlarning gapi quloqiga chalindi. Eshpolvon talabgor bo'lib chiqarmish. Azizxon ko'narmikin? Agar ko'nmasa, kurash qoidasi bo'yicha yengilgan bo'ladi. Azizxon bu gapdan kulibgina qo'ya qolgan edi. Gap tagida gap bor ekan. Bu konsert paytida ma'lum bo'lib qoldi. Ikki yigit uni imlab chetga, tut tagiga olib keldi. Qarasa, ikkovi ham pichoq yalang'ochlab turibdi. Azizxon zarracha ham cho'chimadi. Gapingni ayt deb o'qraydi. Eshpolvonga yiqilib berasan. Agar yo'q desang, hozir tamom qilamiz. Azizxon kuldi. Bu kulgi yigitlarning hamiyatiga tegdi. Yo'qmi? U epchillik bilan birining iyagiga musht tushirdi. Ikkinchisining pichoq ushlagan qo'liga etigining uchi bilan tepdi. Pichoq uchib ketdi.
Korkadigan nomardni boshqa joydan izla. Borib polvoningga ayt. Kechagi gap, gap. U shunday dedi-yu, konsert ko'rayotganlar davrasiga kirib ketdi. Azizxon konsert paytida ham titrog'i bosilmay, labini tishlab musht tugib o'tirdi. Nihoyat konsertning so'nggi nomeri oldidan kurash bo'lishi e'lon qilindi. Skamikalar doira shaklida qo'yib chiqildi. O'rtaga kattakon brezent palas yozildi. Uch qavat belbog' boylagan jo'ra polvon G'oyibov belidan pastini uyoq-buyoqqa olifta siltab o'rtaga chiqdi. U bugungi kurashda kanalda ishlayotgan Andijon, Namangan, Farg'ona, Isfara polvonlari qatnashishini aytib, ularni nomma-nom chaqirdi. Ular orasida Farg'onaning zirillamasidan kelgan yosh polvon Azizxonning ham nomini aytib chaqirgan edi. Azizxon davra o'rtasiga chiqmadi. Jo'ra polvonga qarab shattaman degan ishora qilib qo'ydi xolos. Jo'ra polvon kurash shartlarini ayta boshladi. Bir marta yiqitganga qo'ng'iroqli soat. Ikki marta yiqitganga bitta patifon, ro'molim plastinkasi bilan. Plastinkani shu qo'shiqni ijro qilgan Tamara xonim opamizning o'zlari taqdim qiladilar. Uch marta yiqitgan yo bir marta yiqitib talabgor chiqmagan polvonga bitta Ukraina velosipedi sovrin beriladi. Davraning oldingi qatorida polvonlar choponlarini taglariga bosib talabgor kutib o'tirardilar. Odatda kurashni boshlab olish qiyin. Hadeganda o'zi otlanib chiqib, men tushaman deydiganlar kam bo'ladi. Polvonlar raqibim kim bo'larkin deb jimgina yer ostidan xaloyiqqa qarab o'tirishibdi. Esh polvon ancha tashvishli ko'rinardi. Jur'atsizlik bilan davra ahliga ko'z yugurtirib, undan raqibi Azizxonni izlardi. Azizxon ham boya jahl ustida tugilgan mushtini yozishni ham unutib, undan ko'zini uzmay o'tiribdi. Jo'ra polvon davrani bir aylanib Azizxonning oldiga keldi. Epchillik bilan bilagidan ushlab o'rtaga tortdi. Azizxon nima bo'layotganini bilmay, silkinib o'rtaga tushdi. Zarkentning zirillama qishlog'idan chiqqan yosh polvon, talabgor bormi? Uning jussasi u qadar ko'zga tashlanmas. Bir qarashda polvon ekanligi bilinmas edi. Polvonlar unga beparvogina qarab qo'yishdi. Esh polvon o'rnidan turishga chog'lanayotgan edi, davoshlardan biri o'rtada o'tirgan miqti gavdali, qop-qora, ko'ksi ayollarnikiga o'xshagan o'rta yashar bir polvonni turg'izdi. U Azizxonni pisand qilmay iljayib qaradi. Uning bu qarashida chaynamay yeb qo'yaman buni. Nima qilasizlar yosh bolani o'g'il qilib degan ma'no barq urib turardi. Qalay, tushasanmi dedi jo'ra polvon Azizxonga. Azizxon bo'pti dedi. Ikki tarafning davoshisi belbog'larini boylab tugunni orqa tarafga o'tkazib, ikkovini bel oldirib qo'yishdi. Qora polvon juda beparvo edi. Bolani bir kuchantiray, mard bo'lsa ko'tarib ko'rsin deb qo'yib bermoqchi bo'ldi. Azizxon ortiqcha mulozamatni bilmas, qaysi tarafdan o'n kelsa, o'sha tarafga otadigan polvonchalardan edi. U bir silkinib qora polvonning belini tortib qoldi. Polvonning ih, yeding bola degan ovozi qulog'iga kirgandek bo'ldi. Azizxon parvo qilmay bir intilib, uni tizza bo'yi ko'tardi-yu, aylantirib o'tirmay, davra o'rtasiga oborib, oyog'ini yerga tegizmay turib bosdi. Qora polvonning ikki yelkasi yerga qadaldi, qoldi. Jo'ra polvon qora polvonning changini qoqib, Azizxonni belidan olib, ikki marta ko'tarib qo'ydi-da, davraga qarab, "Aziz polvon yengdi!" deb e'lon qildi. Qora polvon hech kimga qaramay, davradan etak silkib chiqib ketdi. Jo'ra polvon Azizxonni bilagidan ushlab, davra aylantira boshladi. Odamlar unga pul uzata boshlashdi. Azizxon qizarib ketdi. Umrida u bunaqa qilmagan edi. Jo'ra polvonning qo'lidan yulqinib chiqib joyiga o'tirmoqchi bo'ldi. Bir chol yo'lini to'sib chiqdi. Jinni bo'lma bolam, bu kurashning taomili. Olmasang xaloyiqni xafa qilasan. Azizxon uning gapiga quloq solmay chetga borib o'tirib oldi. Ammo o'rtaga pul ko'tarib tushayotgan yigit galanglarni qaytarib bo'lmasdi. Jo'ra polvon bir chorasi pulni uning oldiga keltirib qo'ydi. Bu ona sutidek halol. Azizxon uyatdan boshini egib qimirlamay turardi. Davoshi kurash uzoq cho'zilmaganidan yosh polvon hali charchamaganligini bilardi. Unga yana talabgor so'radi. Bu gal birov men deb chiqmadi. Azizxon g'alaba nashasini surardi. Endi uning boqishlari ham, o'rtada lapanglab yurishlari ham boshqacha edi. Butun taqinchoqlari bilan davraning oldingi skameykasida yalt-yult qilib o'tirgan Tamara xonimga qarab salom bergandek iljayib qo'yardi. Polvonlar bir-birlarini turtib, "Sen chiq, sen chiq" deb shivirlashardi.